Ayol ajrashgan. Birinchi hayoti bilan uzoq vaqt yashamagan. Taqdir shunday bir ko'rinishda bo'ladiki, ba'zida munosabatlar yoki oilaviy hayot biz istagandek ketmaydi. Hech bir ayol ajrashaman deb turmush qurmaydi, hech bir erkak ham ajrashaman deb oila qurmaydi. Ba'zida hayotni mana shunday chigalliklardan so'ng erkakda ham, ayolda ham ajrashgach ma'lum bir jarohatlar qolishni boshlaydi. Va bu jarohatlar ayolni yoki erkakni ikkinchi marotaba oila qurishiga xalaqit beradi. Yaqinda oldimga bir ayol keldi. Men turmushimda bir oy ham yashamaganman. 8 yildirki hali ham oila qurganim yo'q. Munosabat o'rnatishni xohlayman, oila qurishni xohlayman, lekin qo'rqaman. Xuddiki bunda ham avvalgi hayotimdagi holatlar sodir bo'ladigandek. Insonda mana shunday jarohatlar qolishi bu o'tmishga bog'lanib yashash hisoblanadi. Ba'zida inson o'sha bo'lib o'tgan vaziyat holatidagi yoshida qolib ketadi va o'sha holatda turib bugungi kuniga va kelajagiga nazar tashlaydi. Agar siz mana shu jarohatlaringiz ustida ishlamasangiz, siz ikkinchi, uchinchi munosabatda ham aynan birinchi munosabatingiz kabi muammolarga duch kelishingiz mumkin.